Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Xush xabar. Saida Rametova operatsiyadan yaxshi chiqqan haqida Aziz Rametov muxlislari bilan bo'lishdi. Alhamdulillah. Onamni haqlariga duo qilgan barcha aka, uka, opa, singillar, ustozlarim uchun rahmat aytaman. Juma muborak bo'lsin. Onajonim operatsiyadan juda yaxshi chiqdilar. Biz ham kanalimiz nomidan Saida Rametovaga sog'lik salomatlik tilab qolamiz. Biz dadam, akam. Uni jonim balitsiya keldik mana Taxtapuldagi infeksionniydan. Baraka topsa operatsiyadan zo'r chiqdi.